Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga xush kelibsizlar. Men oldimda esa mana agar bizning yoshligimizda Backstreet Boys, Spice Girls qolaversa eng yaxshi ko'rgan guruhlarimiz Boniemlar bo'lsa, hozirgi yoshlarni, O'zbekiston yoshlarini trendidagi eng mashhur guruhpa bu albatta Ummon guruhi. Mana yaxshi ukajonlarim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, omonmisizlar? Zo'r, rahmat. O'zingiz. Rahmat. Amerikada muxlislar juda ham ko'p. Mana shunday qilishdi. Qachon Ummon kelar ekan Nyu-York qishlog'iga va o'sha yerda konsert berar ekan. Juda ham xursand. Hurmatli do'stlar, bizdan biz o'sha Mr. Otabek TV kanalining eng asosiy maqsadi bu bizani O'zbekiston yoshlarini potensialiga men ishonaman, sizlar ham ishonasiz deb bilaman. Albatta. O'shani undan-da baland cho'qqilarga ko'tarish va ularni aynan chet tillarini, ingliz tilini o'rganishga qiziqishni uyg'otish va qolaversa sizlar ham yurt kezgansizlar. Chet tillarni ko'rgan paytingizda menimcha fikrlash jarayoningiz ham o'zgargan, menimcha kengaygan. Biz yoshlarimiz ham aynan qiziqishlari shu narsaga qaratilsa yomon bo'lmaydi deb o'ylayman va bizni kanalimizni asosiy maqsadi ham shu. Qanaqa tilaklaringiz bor bizni kanalimizni obunachilariga? Mr. Otabek TV kanali obunachilariga yer sharini qaysi nuqtasida bo'lishingizdan qat'iy nazar aynan mana shu kanal bilan birga bo'linglar. Negaki ushbu kanalda biz uchun, siz uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlar jamlangan va albatta o'zimizni qiziqtirgan ko'plab savollarga javob topishimiz mumkin. Shu bilan birgalikda juda bir xayrli, nima deydi, oldiligiga maqsad qo'yishgan ekan. Aynan mana shu maqsadga yetishib, oldiligiga nimaiki niyat qilishgan bo'lsa, niyatlarga yetishib, katta-katta ulkan-ulkan zafarlarga yetishligini tilab qolamiz. Sizlarga omad, baxt tilaymiz. Eng kerakligi bilim olishdan hech qachon charchamanglar, sizlarga omad tilaymiz. İş bilganga bir tanga, til bilganga ming tanga deb bejizga yetishmagan biza sizlar tarafimizdan. Omad. Salomat bo'lsin. 3-yillarda 2 dollari bor odam omadli inson hisoblangan ekan. Otabek ekan bergan ma'lumotlarga ko'rib qaraganda bizga shuni nimaga sovg'a qildilar? Kelayotgan yangi yilda yana bir marta bizga omad tiladilar. Ilohim niyatingiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin, aka. Va albatta bizani kuzatib turgan hammaga omad tilaymiz. Rahmat. Va oxirida faqat xafa bo'lish yo'q. Mana shu ukajonimni talantiga va mana shunda agar shlyapam bo'lganda shlyapam mana shunday ichardim. Chunki shunaqa shirinlik yozadiki, bu yo tug'ma talant, bu yoki bir tepadan bir sovg'a qilingan bir alohida bir mo'jiza deb hisoblanadi. Bu daj mo'jiza, bu iste'doddan sal yuqoriroq bo'lgan narsa, chunki talantingizni juda ham hurmat qilaman. Hurmatli do'stlar, hurmatli Ummon guruhi, bilasizlar, Germaniyada mashhur bir yozuvchi bo'lgan filosof Goethe o'shani bir gapi bo'lgan. Hayotning eng asosiy tamoyillaridan biri bu tajriba. Sizlarni tajribalaringizga ham ko'z tegmasin. Sizlarga omad va xudo xolisidan faqatgina O'zbekiston Respublikasi hududida, balkim butun dunyoda mashhur bo'lgan O'zbekistonli guruh bo'lib, bizni davlatimizni faqat pozitiv nuqtai nazardan, yaxshi nuqtai nazardan tanishingizda men tilakdoshman. Salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Omon bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Ko'rishguncha.